Xusambilda bir podachi bor edi. U mashhur edi elda, nomi Baxtiyor edi. Go'zal edi va chinor qomatiga edi zor. Ko'kraklari butun bir oftobni yashirardi. Tanlarida bir umr o't lovullab turardi. Qilichday o'tkir edi, Rustam kabi zo'r edi. Ammo elda xor edi, kambag'al, nochor edi. U doim boqib poda yurar edi sahroda, cho'llarda yashar edi, qirlardan oshar edi. Qalbida ming turli dog', ko'z yoshi buloq-buloq. Suv yoqalab borarkan, har tomonga qararkan, baliq ovlab daryoda yurganlarga yo'liqdi. Shu choqda uning sodda ko'ngli bir oz to'liqdi. Jinday non bormi? dedi. Baliqchi tanti edi. Yo'qdir berar nonimiz, lekin kuyar jonimiz. Mayli, bu safar to'rga chiqqanin ol o'zingga. Uzun umring bor bo'lsin, bola, baxting yor bo'lsin. Rozi bo'ldi Baxtiyor. Va toliga shu bor Jayhun ilinib qoldi. Ulkan baliqni oldi. Ikki ho'kizga ortib, oldindan o'zi tortib, uyga tomon yo'l soldi. Baliqchi kulib qoldi. Hovliqib tolib keldi, uyga olib keldi. Ota, dedi u. Darhol hozir bo'ldi qari chol va ota bola ikkov baliqqa soldilar dov. Otasi pichoq oldi, o'g'li oybolta soldi. Baliq qornini yorganda, pichoq belga borganda, chol birdan cho'chib qochdi. Baxtiyor g'azab sochdi. Baliq qornida shu on tebranib u yon, bu yon Oygul ko'zini ochdi va Baxtiyorni ko'rdi. Boshiga qon yugurdi. Qora ko'zlari yonib, bir muhabbat uyg'onib, qalbi jizillab qoldi, qizardi, begap qoldi. Tanasini qurshab o't, qip-qizil misli yoqut titraguvchi lab qoldi. Hayronlikda ko'p zamon jim qoldilar uchovlon. Oxirida qiz turib, yerga qadar bukilib, ularga ta'zim qildi, cholga qarab egildi. Ular yaqin keldilar, kim ekanin bildilar. Oygul, non bormi? dedi. Podachi tanti edi. Nonimiz yo'qdir, bilsang, ozgina sabr qilsang, baliqni pishiramiz, birgalashib yeyarmiz. Oygul unga, xo'p, dedi. Cholga gapi ko'p edi. Ota, qabul qilsangiz, o'g'lingizga tegayin. Siz har narsa desangiz, men bo'ynimni egayin. Chol dovdirab hanguvmang, javobiga qoldi tang. Qizim, bizda hech pul yo'q, mol-u dunyo butkul yo'q. Qandayin to'y qilamiz? Seni nima bilamiz? Men dunyo so'ramayman, boy odamga bormayman. Siz xohlasangiz agar boshingizga to'kay zar. Chol rozi bo'lgan kabi hech bir narsa demadi. Baxtiyorning yuragi gupillab urar edi. Bu ajib uchrashuvdan barcha xursand edilar. Jayhunni qaynoq suvdan olib birga yedilar. Kech ham kirdi. Dala, cho'l tumanga botdi butkul. Chol darrov cho'kib yotdi. Baxtiyor bilan Oygul suhbatida tong otdi. Qullarning isyonidan, o'lganlarning qonidan, otasi solgan firoq, bag'rini yoqqanini so'zlab chiqdi u uzoq sandiqda oqqanini. So'zladi zolim xondan, ertak aytdi jarjondan. Baliqqa yutilganin, to'rlarga tutilganin, molu dunyoni demay, podsholarni xohlamay, podachini deganin, uzoq eldan kelganin so'zlab o'ltirdi Oygul, ochilib misoli gul. Shodligidan Baxtiyor qarardi takror. Oygul daryoda baliq qornida yotganida ikki katta halqaliq gavhar topuvdi unda. Qadrini bilgan edi, ehtiyot qilgan edi. Tongda u yo'qlab cholni arz etdi ushbu holni. Chol o'zini unutdi. Oygul gavharni tutdi. Mana buning birini bozorga sotib keling. Bilib uning sirini oltinga botib keling. U bozorga jo'nadi. Yursa yo'li o'nadi. Chol ushlagancha gavhar bozorda yurar ekan, xaridor so'rar ekan, bitta katta savdogar xabardor bo'lib qoldi. Cholga yopishib oldi, gavharga changal soldi. Bir sandiq oltin berib, cholni jo'natib qoldi. U ham tezgina erib, Susambilga yo'l oldi. Lekin usta savdogar deyar edi har safar. Baxtim yor bo'lib agar yana bitta shundaqa topolsa edim xalqa, 7 iqlimning boji bilan xiroji qimmatiga sotardim, bir umr yeb yotardim. Shuning uchun ko'p xijil kezar edi elma-el. Yana kunlardan bir kun Oygul cholni chaqirdi. Tag'in bir xalqa berdi. Chol o'zida yo'q butun bozor tomon yugurdi. Duch kelib u savdogar yana so'radi gavhar. Chol bor dedi. Bu bor edi jazman xaridor.
Cholni qo'ymay holiga, olib chiqib holiga 2 sandiq oltinni naqd berib oldi uni. Oltinni otga ortib, o'zi kuchanib tortib, Susanbilga boshladi. Devdek qadam tashladi. Oltinlarining barini to'plab yoshu qarini chaqirib go'zal Oygul yashnab misoli bir gul Baxtiyori yonida, otash yonib qonida kattakon kengash ochdi, lablaridan dur sochdi. Susanbil tarixidan, ezilganlar holidan, podsholarning zulmidan, xo'jalarning molidan so'zladi juda uzoq. Oxir dedi: "Biroq bu hol uzoqqa ketmas. Orzular beiz bitmas. Susanbilda biz yangi bir dunyo qurmoqchimiz. Har kambag'al ko'makchi bo'lsin sodiq soqchimiz. Bunday bir yurtni faqat ezilganlar qururlar. So'ng ular qavat-qavat soz uylarda tururlar." Bu so'z yosh u qariga mos bo'lib tushdi juda. Ertasi to'da, guraz bo'lib el kela berdi bog'lab bel. Xotinlar, yosh bolalar, barcha amma xolalar kela berdilar ishga. Oygul yangi turmushga boshlab oshu non berdi, jonsizlarga jon berdi. Yetimlarga parvarish, yesirlarga haq va ish, bolalarga saroylar, go'zal, ozoda joylar. Har qadamda bir bo'ston, har yerda bir guliston. Ellar uchun chaman, bog', har yerga qaynar buloq. Bino qildi kunma-kun, har kun bir go'zal yakun. Jinday fursat ichida, kunning erta kechida har yondan yela berib, el chuvab kela berib, million odam to'plandi, borgan sari ko'plandi. Kambag'al va qullarning jonidan sevgan yeri Susanbil jannatga teng o'lka bo'ldi oxiri. Ozod edi bunda ish. Bu o'lkada har yemish og'ochlarda pishardi. Tanlarga yaqin quyosh, bolalarga usti bosh gulzorda yetishardi. Oy deganda yuzi bor, kun deganda ko'zi bor, go'zal dono Oygulni, bu barno bahor gulni er sevar edi jondan va butun xonumondan. Oygul himoyasida, Baxtiyor soyasida Susanbilda erkin, shod yashar edi xaloyiq. Uni butun odamzod hayol qilishga loyiq. Oygul o'z o'lkasini saqlardi tinch, saranjom. Soqchilar sevib uni, kerak bo'lsa berar jon. Susanbil soqchilari chegarada bir qari cholni tutib oldilar va shubhada qoldilar. Qalandarga o'xshardi, lekin yomon yurardi. Ko'p qora edi ichi. Qalandar kiyimida bo'lsa hamki qilichi ko'rinardi shimida. Uni mahkam tutdilar, Oygul sari eltdilar. Oygul bilan Baxtiyor adolat aylab shiyor qildilar uni so'roq, podsholardan yaxshiroq. Ul ham sekin jarjonda zo'r podsho ekanini so'zlab berdi va qonda yetilib o'sganini, so'ngra arzi holini boshladi savolini. Chol ko'p narsa o'yladi. Qo'lga tushdim tayin deb, Oygulni aldayin deb faqat yolg'on so'yladi. U dediki: "Bir kunga muhlat olgan yorimni qo'ldan berdim va unga qurbon qildim borimni. Yerga otdim torimni, tutaqtirib zorimni, misoli bir qalandar izlab keldim darbadar. Sen meni demasmisan? Oygulim emasmisan?" Ko'zida hiyla kuldi va yolg'ondan bukildi. Haloyiq shu asnoda yig'ilib to'da to'planib qolgan edi. Podsho ko'zi qon edi. Shunda chiroyli Oygul yashnab misoli bir gul undan bir so'roq qildi. Tarashaday qoq qildi. "Necha xotiningiz bor? Rostini ayting zinhor." "40 xotin bordir menda", dedi beor, sharmanda. El qahqahlab yubordi. Zolim podsho shu damda fikrini qonga qordi. Qilichini chiqardi. Oygulga qarab bordi. Ammo haloyiq shu dam uni tutdilar bardam. O'tmasdan jindayin zum og'ziga tiqdilar qum. Zolim podsho shu zamon qabrga bo'ldi mehmon. Oygul ko'ngli beg'ubor, hurlikni aylab shior, ham yo'ldoshi, ham yori, yonida Baxtiyori yasharkan Susanbilda, qayg'u yo'q ekan dilda, Jambilni o'ylar edi, qul cholni so'ylar edi. Qullarning qasosini olurman deb ahd qilgan, xonliqning asosini buzurman deb jahd qilgan isyon quchog'idagi chog'larini eslardi. Gunohsiz qalbidagi dog'larini eslardi. Ziyoda bo'lib dardi ko'z oldidan o'tardi. Och qullarning isyoni, Jambilning qonxo'r xoni, otasining qilichda tirqirab qolgan qoni, ko'kka chiqib fig'oni o'tday tutashib ichda. Eng so'ng Oygul, Baxtiyor qildilar shunday qaror. Jambilga o't ochamiz, xonning qonini sochamiz. Oygul turib erta tong qo'shinlarga urdi bong. Soqchilarni uyg'otdi, boshliqlarga so'z qotdi.
Qurollarni oldirdi, karnay surnay chaldirdi. Bir nafasda qo'shinlar saf tortib yig'ildilar. 40 kunlikka osh va non, otlarga beda va don, qo'shinlarga kiyimlar, dori-darmonlar, yemlar oldirib go'zal Oygul, yashnab misoli bir gul, Baxtiyorni Susanbil yurtiga ko'tarib bosh, shu kun berdi yurtga osh. Qo'shin boshida o'zi, charaqlab qora ko'zi, mardlar singari Jambil tomoniga boshlab yo'l, to'p bo'shatib jo'nadi. Yo'lma-yo'l va ko'lma-ko'l manzillarda tunadi, yana turib jo'nadi. Go'zal chaman bog'lardan qush bo'lib uchib o'tdi. Osmon bo'yi tog'lardan burgutdek ko'chib o'tdi. Qancha qurg'oq cho'llarni, daryolarni, ko'llarni o'ta oxiri Jambilga yaqin bordi. Jambil xoni rohatda, ishratda, farog'atda yashar ekan Jambilda, ne bordir Susanbilda sira ham bilmas edi. Kecha kunduz mast edi. Oygulni bandi zindon qilgan chog'idan buyon xabar olmagan edi, esga solmagan edi. Qul qizini zindonda chirib ketgan deb o'ylab, va lekin har zamonda husnidan ertak so'ylab, maqtab go'zal Oygulni qarg'ardi darxon qulni. Tarlon bo'lsa Jambilda ming armon bilan dilda hamon qul yurar edi, qattiq kun ko'rar edi. Oygulning ahvolidan, Susanbilning holidan xabardor edi o'sha. Unga qayg'u bilan zor, yuz haqorat, ming ozor hamdam edi hamisha. Susanbilga qochmoqni, xonga urush ochmoqni u xayol qilar edi. El buni bilar edi, chorasiz yurar edi. Shu choq minglab qo'shini bilan Oygul yo'l bosib, uxlamay kuni tuni har yerga yalov osib kelar edi duvullab, bo'ron kabi g'uvillab. Daryolarning ustidan uchib o'tganda oti, qushday sirg'anib suvdan yozilardi qanoti. U to'xtamay yo'l bosdi, hov deganda cho'l bosdi, bir oqib ketib keldi, Jambilga yetib keldi. Yashnab misoli bir gul, yer ko'kni ovozasi tutib kelganda Oygul, Jambilning darvozasi ochilmadi. Shunda ul darg'azab qilich soldi, darhol qaytarib oldi. Qulflar sharaq o'ynab ochilib ketdi. Zulfinlar xuddi tuproq bo'lib sochilib ketdi. Otlarning tuyog'ida darvozalar bo'ldi kul. Har to'p qo'ygan chog'ida saroylar qulab butkul, zo'r qo'shin kirib bordi, savalab urib bordi. Jambilning xon beklari quyon bo'lib qochdilar. Chuqurlar, g'orlar sari quchog'ini ochdilar. Soqchilar zolim xonni, bu ajoyib hayvonni og'ilda ushladilar, o'lguday mushladilar. Rangi bo'lsa ham somon, past kelmas edi hamon. Butun el qah-qah soldi, xon sharmanda uyaldi. El turib shu choq, Oygul, xonni o'ldir, dedilar. Butun yurt va barcha el sendan ushbuni tilar. Oygul el talabini qilib o'ldirdi xonni, bu ajoyib hayvonni. Qilich solib bo'g'ziga, qo'yib to'pning og'ziga o'qqa qo'shib ko'chirdi. Osmonlarga uchirdi va kul qilib tushirdi. Endi eski qul Tarlon Oygulga to'g'ri keldi. Sevinganidan shu on oyog'iga yiqildi. Oygul ko'tarib oldi. Tarlon ko'rishib qoldi. Qul Tarlon shodligidan to'xtolmadi yig'idan. Barcha hayron edilar. Ular kelib Oygulga, bizlarni Susanbilga olib ketgin, dedilar. Bu xonlardan kuydik ko'p, beklardan o'rtandik xo'p. Biz Jambilda turmaymiz, bu yerlarda yurmaymiz. Bizni qo'sh o'z elingga, el bo'lamiz biz senga. Oygulga alamini, barcha chekkan g'amini el aytib yig'lar edi, sel qaytib yig'lar edi. Oygul nazar tashladi, shunday bir so'z boshladi. Zolim xon quchdi o'lim, endi sizga yo'q zulm. El osoyish yasharsiz va bekoyish yasharsiz. Susanbilni qo'yinglar va Jambilni suyinglar. Siznikidir tuprog'i, sizniki toji tog'i. Xon bo'lmasa Jambilda, qayg'u ham bo'lmas bilda. Mana bu ota Tarlon hammangizga bosh bo'lur. Sizlar uchun berar jon har yerda yo'ldosh bo'lur. Oyguldan jahon el barcha rozi bo'ldi. Qalbi shodlikka to'ldi. 40 kecha-yu 40 kunduz barcha erkak, xotin-qiz o'ynab bayram etdilar. Zolim xonni yo'qotib, qayg'ularni otib, murodiga yetdilar. Shundan so'ng bizning Oygul yashnab misoli bir gul o'z baxtiyori sari, o'z sevgan yori sari Susanbilga yo'l oldi. El karnay, surnay chalib, zambaraklar bo'shatib, uni uzatib qoldi.